ilonimiz ani nomi lotin tilida boa constrictor deyiladi. Udaf oddiy udaf udaf obiknaveniy deyiladi rus tilida. Bular ham anagondalarga qaraganda xarakteri juda yaxshi. İlonlar iki xil turga bo'linadi. Tri tug'adigan, keyin tuxum qo'yadigan turga bo'linadi. Udaf, anakondali tri tug'ishadi bular asosan. Pitonlar va boshqa turdagi ilonlar tuxum qo'yib, tuxumini o'rab, inkubatsiya anaqasini bajarib, bola ochirishadi. Uy sharoitida boqishga juda yaxshi. Unaqa jahldorligini ko'rsatmaydi, tishlamaydi ham, daje mana bular bitta tug'ganda 12'den 20 geçen bola tug'adi bitta tug'ishda. Bu ilonimizani hozir qiz bola, qiz bola turiga, jinsiga mansub. Buni uzunligi asosan 4,5 metr 5 metrgacha kattalikda o'sadi. Erkaklari asosan razmerlari kichkina bo'ladi. 2 metr uzog'i 3 metrgacha bo'ladi. Erkaklari kichkina bo'ladi. Ayollari asosan jonivorlarda veslari ham uzunligi ham katta bo'ladi.